Obunachilar, hozir biz mana bunaqa o'yinga keldik. Endi buni o'yinimiz buni yutish kerak. Endi bunaqa boya ozgincha o'ynadim opcham bilan. Roblox'da ikkinchi qismida bu. Roblox'da ikkinchi qismi 14 ming yig'ishim kerak, 69 ming pulim qoldi. To'xtanglar, hozir tushaylik-da. Bitta qovun olaylik. Sindilaylik. Tuxum. Pul. Tanga chiqdi. Yaxshi bo'ladi. Biza o'ynaymiz, mana qilaylik, o'ynaylik. Shu pulim ketarkan necha. Mol taliz oldik. Bo'ldi, endi uchamiz. Mol taliz. Ketdik. Yo'q, bosmayman. Bosaman ekan, obunachilar. Kecha sizlarga yana ikkinchi qismini chiqaraman dedim. Ikkinchi qismi bu ham. Bularga kiramiz. Agar sizlar agar nimadir qilsam, nimadir yomon gap keyingi safar bitta anavi al-hazil nomerga qilamiz. Keyin bo'ldi. Keyin ko'p video chiqaraman hali obunachilar. Yana chiqishini xohlasalaring 10 mingta 20 mingta like yig'sa chiqadi obunachilarim. Yana olamiz. Daraxtli bu. Yana olamiz. Pul ketsa ketaversin. Obuna ketmasin. Bu pulim qolmabdi. 30 mingga 16 ming qoldi. Obunachilar, 5-qismi ertaga chiqadi. Hali biz Minecraft'ni zo'rini o'ynaymiz. Mod kanal ochamiz. Keyin shu bilan tugaydi-da, keyin yana chiqaraveramiz, charchamaymiz. Shuncha pul yo'qolibman. Kravat ekanu, mayli, daraxt zo'r. Oldiga bir kishi, orqaga bir kishi, oldinga ikki kishi. Soati. Oldin kuni sizlarga video agar chiqqan bo'lsa ko'rasizlar, chiqmagan bo'lsa bo'lmaydi. Bo'pti, ertaga ikkinchi qism chiqadi, 5-qism chiqadi. Пока.